qandolatchilik yoki shirapazlik. Hunarmandchilikning mahalliy shakarpazlik mahsulotlari, shirinliklar, qandqurslar tayyorlaydigan sohasidir. Bu hunar Sharq mamlakatlarida qadimdan rivoj topib, ayniqsa o'rta asrlarda keng tarqalgan. O'rta Osiyoning Buxoro, Samarqand, Xiva, Toshqovuz, Xo'jand, Qo'qon va Toshkent singari yirik shaharlarda qandolatchilar shinni, asal, turli mevalarning shiralaridan, shuningdek, un, kunjut, urik, bodom mag'zi, yong'oq va boshqalardan foydalanib, turli tuman obaki, holva, novvot, pechak, pashmak, parvarda, nisholda, murabbolar, atir gul gul barglarini shakar bilan aralashtirib gulqand, muz bilan shinni yoki meva sharbatlarini qo'shib muzqaymoqlar tayyorlaganlar. Shaharlarda yirik qishloq bozorlarida qandolatchilik rastalari bo'lgan. Qandolatchilar 4-5, ba'zan 10-12 kishilik ustaxonalarda uyushgan. Ularning do'konlari asosan xonadonlarda hovlilarning bir qismini tashkil etgan. Ayniqsa Qo'qon shahrida shirinliklardan holva tayyorlash uzoq tarixga borib taqaladi. Bu yerda avloddan avlodga shu hunarni davom ettirib kelayotgan Abdulvohid aka Tunanboyev ham o'z ustoz ajdodlarini iliq xotiralar bilan eslaydi. Endi bu holvani tayyorlashda endi bu bizga meros bo'lgani uchun shu sidqi dildan tayyorlab shu nimalar uchun qilamizda bu narsani tayyorlashda. Men 3-chi avlodman. Bu endi bu hunarimiz, bu rahmat biz buvimizdan, dadamiz, onalaridan qolgan. Endi otamiz ham shu nimalar bilan, hunar bilan boqishgan. Ulardan keyin ota-onamiz ham shu hunar bilan bizni boqishgan. Biz yoshligimizdan endi shuni ko'rib shuning ichida katta bo'lganimiz uchun oilaviy hunarimiz shuni shakllantirib oilaviy aka-ukalar bilan shu nimaga olib chiqqanmiz. Endi hamma narsani o'ziga yarasha va qiyinchiligi borda. Endi hamma narsani o'ziga yarasha qiyinchiligi boru. Bunga faqat mehrni bersangiz keyin bo'ladi hamma narsani bu darajaga. Agar bermasangiz bunaqangi chiqmaydi, bunaqangi bo'lmaydi, bu darajaga chiqmaydi hech qachon. Hamma sohada baribir qiyinchiligi bo'ladi. Bunda ham bor, temirchilik degan mehnati bor, mehnat temirchilik og'ir bo'lmoqcha bizikiga qaraganda. Ularda ham mehnati og'ir. Faqat o'zingiz bir istiqodildan bir o'zingizni nimangiz bilan ishlasangiz, endi mehnat ko'rinmaydi-da baribir. Mehnat bilinmaydi, har doim qilib yurgan narsa uchun. Endi boshidan boshlaganimiz shu ota-onamizning yonlarida yurib, ko'rib, o'rganib boshlaganmizda. Shu narsa. Shu ota-onamizni yonida ko'rib, o'rganib, qilib, ulardan o'rganganimiz, davom ettirganmiz, xolos biz. Shulardekin davom ettirganmiz. Uyimizda ota-onamizdan o'rganganimiz, davom ettirganmiz faqat. Shulardan o'rganganmiz. Endi buni bittada o'rganib qilishi mumkin. Lekin halinaqanga qanday tushuntirsam men sizga, ya'ni bir nimasi bo'lishiga menimcha bir bizniki ota-onamizdan qolgan merosligiga bir xudo shunaqa qilib berganmi? Bir shunaqa deb o'ylayman. Hamma sohani ham baribir yangi qilgani bilan bir ota-onasidan qolgan kasbini yurg'izdirganda bir boshqacha baraka bo'ladi. Keyin o'zida insonda o'zida bir boshqacha hayajon, boshqacha nima bilan ishlaydi-da baribir insonchi. Bu narsani bir nima deydi? Hamma narsani bir ich-ichigacha biladi. O'zi yoshligidan ko'rib kelgan narsani qilganida. Bir yangi
kirib kelgan narsaga bir darrov bo'lib ketishi qiyin deb o'ylaymanda. Yangi darrov boshlab bir ham ichiga kirib ketishi qiyin baribir yangi boshlagan odam. 20-asrning 20-yillardan qandolatchilik mahsulotlari ishlab chiqariladigan yirik fabrikalar paydo bo'lishi bilan qandolatchilikning hunarmandchilikda kasb sifatida faoliyat sohasi bir qadar qisqardi. Ammo shunga qaramay, sanoat usulida ishlab chiqarish mumkin bo'lmagan yoki rentabelli bo'lmagan shirinliklar turlarini ishlab chiqarish saqlanib qoldi va rivojlandi. Birinchi unsur endi e'tibor, pokizalik, halollik. Keyin qolgan ish jarayoni shu bilan keyin davom etib ketaveradi-da, shuda. Ichiga solinadigan mahsulotlarni endi yaxshisini ishlatishda endi aslida faqat yaxshisini ishlatish, tozasini, pokizasini, sifati yaxshisini. Shakar, suv qaynatiladi. Sariyoq, quruq sut, qolgani shu quruq mevalar, pista, bodom, qolgani shularda, shu narsalarda. Birinchi nimasi harorati qiyomda. Harorat. Ichiga solinadigan shu necha ozgina limonni kislota solinadi. Shularni me'yorida solish, keyin qolgani qiyomda haroratida. Shu e'tibor shunga e'tibor qaratish kerak. Qolganlari endi ish jarayonida bo'ladigan narsalar qolganlari. Endi baribir qolganlarini ham hani quruq sutni ham sariyog'ni ham oz ko'p solinganda ham baribir farq qiladi. Ularsalarda ham. Kichcha oz, kichcha ko'p solib bersangiz ham baribir aytgan narsangiz chiqmaydi. Xolva haqidagi birinchi ma'lumotlar miloddan avvalgi 5-asrga to'g'ri keladi. Qadimgi Xuroson, ya'ni hozirgi Eron xolvaning vatanidir. Qadim zamonlarda xolva tayyorlovchi ustalar bu shirinliklarni shoh haramlari uchun faqat qo'lda tayyorlashgan. Taomning retsepti sir saqlangan. Vaqt o'tishi bilan xolva jangchilarining kundalik taomnomasiga qo'shilgan. Ularga bu yuqori kaloriyali energiya va kuch bergan. O'rta asr olimi, faylasufi va shifokori Ibn Sino bosh og'rig'i va oshqozon kasalliklarini kunjut yog'i bilan davolagan va bemorlarga kunjut xolvasini tez-tez iste'mol qilishni maslahat bergan. Uning fikricha, bu suyak to'qimalari uchun foydali bo'lgan. Shu sababli xolva uzoq vaqtlardan beri xalqimiz tomonidan suyib iste'mol qilinadi. Endi ota-onamiz shuni tayyorlash jarayonida bu mushularda endi maslahatlar berishgani hech qiziqib tarixiga bir qiziqib ko'rmagan ekan. Endi biznikida qachon bu narsa bir ma'lumcha o'zlarining aytishlaricha bir 40-yillardan boshlangan. Biz o'ylamadik. Shu faqat xolva emas, bu shakardan bo'ladigan ko'p turdagi qandlar hammasi tayyorlanganda biz uyimizda faqat xolvaning o'zi emas. Ko'p qandlar tayyorlangan. Mana masalan mana bu parvarda mana bular orqasidagi minlar shunaqalar tayyorlangan. Hani ilgarigi siz bilasiz, mali qandlar bo'lgan. Hani
o'shanaqangi bir ko'p turdagi qantlar tayyorlangan uyimizda. Faqat halvamiz tayyorlanmagan. Bir 7-8 xil, balki undan oshiq qantlar tayyorlangan yoshligimizdan uyimizda. Hammasini endi shularni ko'rib katta bo'lganmiz. Bularni misol bizning oilamizda misol akam qilish tayyorlashadi, men. Biznikida ko'proq mana shu ularni qiladigan, yangiliklarni yaratib o'bo qiladigan ko'proq akam. Yevropaliklar bu noyob sharqona shirinlikning mavjudligi haqida milodiy 11-13 asrlarda salib yurishlari paytida bilishgan. O'shandan beri xolva Yevropaning eng mazali shirinliklari sifatida mashhur bo'lgan. Shundan so'ng shirinliklarning butun dunyoga tarqalishi uning asosiy retsepti turli xildagi mahsulotlar, shokolad bilan to'ldirilgan o'zgarishlarga duch kela boshladi. Biroq an'anaviy ravishda xolva ikki asosiy retsept orqali tayyorlanadi. Birinchisi, moyli yoki yong'oq ekinlarining maydalangan urug'lari asosida. Ikkinchisi esa un va shakarga asoslangan. Qahramonimiz ham oilaviy an'analarga ko'ra, ana shunday sharqona an'anaviy usulga asoslanib shirinlik tayyorlaydilar. Endi ilgari ko'proq oddiyroq bo'lgan. Hozirgi narsalar ko'proq bo'lmagan. Hozirgida qanga, hali o'zimizda sariyoqlar, mana quruq sutlar ilgaricha tanqisroq bo'lgan. Keyin ilgari ko'proq un ishlatilgan, o'zimizda undan bo'lgan holvalar. Endi mana hozir mustaqillik bo'lgandan keyin endi hozir mana shu o'zimizda ko'paydi quruq sutlar ishlab chiqarish. Shular bizga ko'proq asqotdi-da, shulardan endi ko'proq foydalanib, shular bizni halvamizni mazasiga ham qo'shilishiga nima turtki bo'ldi-da, yaxshi bo'ldi shu narsa. Quruq sut hozirgi o'zimizdan chiqib turgan. O'zimizdan chiqib turgan sariyoqlar hozir. Shular endi asta nima ko'proq bizga qo'ydi asqotib turganlar hozir. Foydalanib turgan narsalar. Ilgari bu narsalar ko'p bo'lmaganda, quruq sut bo'lmagan. Bizdan o'zimizdan chiqmagan, tanqis bo'lgan, un ishlatilgan ilgarigi xolvalar. Ilgarigi bilan endi shuni bilan farq qilyapti hozir. Sariyoq, keyin quruq sut. Shular. Hozir mana masalan ko'rib turgan mana bu xolvalarni ko'riga mana bizda ko'ryapsiz, boshqa do'konda ko'rmaysiz hozir. Qadimdan qandolatchilik mahsulotlarining asboblari cho'yan va mis qozonlar. Mis tovoq to'g'arilar, yog'och qorg'ich, chilchub, tarozi kabilardan iborat bo'lib, katta-kichik o'choqlar, uzum shirasi olinadigan maxsus qurilmalardan foydalanib tayyorlangan. Ko'p shogirdlarimiz bor, hozir xudoga shukr. Endi O'zbekistonda o'zida emas, ko'p joylarda bor shogirdlarimiz. Masalan, qo'shni davlatlarda bor. O'zbekistonda deyarli hamma joydan bor. Tojikistondan bor, Qirg'izistondan bor, ba'zida Belarusiyada bor, ba'zida Moskvada bor. Ko'p shogirdlarimiz ko'p joylarda bor. Endi bular ham birinchi kelganda oldin hamma ish jarayonimizni ko'rib, bir hafta 10 kun yurishadi. Keyin hamma narsani o'rgangandan keyin qo'liga beriladi. Hozirgacha telefon qilib so'rab turadi, maslahatini so'rab tursa berib turamiz maslahatini. Masalan, bizning nimamizni hali qiyomining harorati havoga qarab almashib turadi. O'shanda maslahatini so'rab, o'shanda berib turadi maslahatini. Keyin shakar o'zgarib qolsa, ichiga solinadigan nimalar o'zgarib turadi. O'shanda maslahat so'rab, o'shanda beramiz maslahatlarni.
qancha qiynalsa, qachon qiynalsa so'raydi. Maslahatini beramiz-da. An'anaviy o'zbek shirinliklarining retseptlari bugungi kunga qadar avloddan avlodga o'tib kelmoqda. Agar tarixga nazar solsak, bu hunar bilan asosan erkaklar shug'ullanishgan. Sababi, shirinlik tayyorlash anchagina ko'p kuchni talab qiladigan jarayon. Xolva tayyorlaydigan erkaklar o'z hududlaridagi eng yaxshi oshpazlar sanalishgan. Endi oilamiz, xudoga shukr, yaxshi. Biz oilamiz ham katta, aka-ukalarimiz bor. Farzandlarimiz boqiyapti shuning orqasidan. To'ylar qildik mana xudoga shukr shuning orqasidan. Ota-onamizdan, shu buvimizdan qolganiga faqat duo qilamiz haqlari ekan. Bu hunar qolgan ekan. Hunarimiz borligi uchun. Qancha insonni ko'nglini olamizki mana shuning orqasidan butun mana halvalarimizni faqat O'zbekiston emas, chet ellarga berib sotib olib ketadi. Bizdan telefon. Toshkentga ko'p telefon. Mana shu haqiqatda turgan mana shu halvalar dunyoni hamma joyiga boradi mana shu halvalar. Mana shu halvalarni dunyoni hamma joyiga berib olamiz. Kirmagan joyi yo'q, xudoga shukr. Mana shu ishxonamiz mana bu yerdagi nimalarimiz bir Yevropaning jurnallarida bor. Jurnallarga kirgizdirgan biz ishxonalarimiz sayyohlar uchun. Bu uncha-muncha hunardan menimcha yaxshi bo'lsa kerak deyman. Butun dunyo taniyapti-ku hunarimiz orqasidan kelib ko'rib ketyapti-ku, butun dunyo ko'rib ketyapti. Mana shu chet eldan kelib turgan sayyohlar jurnalidan ko'rib, mana shu yerda shunaqangi joy bor ekanda, aslabni o'zi kelib ko'rib olib ketyapti-ku shu narsalarni. Hali nima masi quchoqiga siqqancha ko'tarib ketadi, gap to'g'risi. Rossiya xalqi bo'lsa juda yaxshi ko'radi. Ular bir kelganda yetkizdirib berib bo'lmaydi ularga halvani. Bir kelganda mashinalar bo'shatib ketadi. Xudoga shukr yaxshiligidan-da bu. Sotib turgan mahsulotlarimiz yaxshiligidan. Bu Xudoning bir berganidan deyman. Sharq shirinliklari necha ming asrlardan beri o'z mazasi va tayyorlanish an'anasini yo'qotmagan holda kishilar uchun hamon eng sevimli taomlar sifatida o'rin olib kelmoqda. Misol uchun bayramlarimizni olaylik. 3000 yildan buyon har yili 21 mart sanasida yaqin va o'rta sharq xalqlari Navroz bayramini nishonlab keladi. Xususan yurtimizda ham bu bayram o'z ahamiyati jihatdan eng yirik bayramlardan biridir. Aynan shu bayramda ham dasturxonlarimizni sharqona shirinliklarsiz tasavvur qila olmaymiz. Zero uzoq tarixdan bizga meros bo'lib kelayotgan urf-odat va qadriyatlar milliy o'zlik va kelajak uchun mustahkam poydevordir.